hurmatli dehqon aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmon aka, fermer aka va kollegalar, qalaysizlar? Hozirda 500 tonna 2.19 diametrda asosan O'zbekistonga ekonom qilyapmiz. Qalay. Mana qaranglar. Bak. 2 metrga o'tyapmiz. 2 diametrda suv bo'lyapti. Qaranglar. Fermer akamiz uchun ko'ptalar sababi bitta qo'yadigandik. Mana shu asos o'rnagani va asos haqida sabab bermoqchiman. Birdamagina voy vaqt qo'yasiz. Yo'q, oxirgi bor. Yo'q, chiqarib kerak bo'lsa qo'limizdan kelgancha bizga xizmat berishga harakat qilaveramiz. Bilaman, qisqancha vaqtda tuzatadigan obunachilar, like qilib bunday ketdik sizlarga ma'lumotni berib o'tishamiz. Komissariyat o'z fikringizni qoldirasiz va dehqon akalarga, fermer akalarga, bog'bon akalarga va ko'ler akalarga nima katta bosimda suv ekonom qilib chiqarish kerak bo'lsa, albatta, xudo xohlasa qo'ng'iroq agar tusholmasalaring Telegramdan aloqaga chiqasizlar. Biz imkoniyat darajada sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Video rolikni oxiriga yetkazamiz. Hurmatli dehqon akalar, hozir akamizni bug'doyi qurib yotibdi. Asosimizni ko'pchilikga aytaman, sariq jo'gani bilasizlar-a? Men doim video rolik qo'yganimda sariq jo'gani haqida ma'lumot beraman. Mana o'sha sizlarga ko'rsatgan sariq jo'gani boshi. U juda ham oz oqar ekan, oz oqib sizgacha borguncha shunaqa tashqi tashlamalar suv tushib, kengayib kattayib ketar ekan. Bu akamizda bu yerda bitta 55 kilovat, bitta 37 kilovat sentrabegning nasoslari bo'lgan. Ikkalasi bitta bo'lib shunchalik suv chiqarmagan ekan, o'zlari aytishdi. Hozir mana nasosimizni uстановка qildik. Ko'ryapsizlar. Yo'q. Nasosimiz Masinli raketa nasos. Brendiga keladigan bo'lsak, buni brendi raketa deyiladi. Nasosda Masinli bo'ladi. Ikki xil varianti bor nasoslarda. Suvlik Masinli bo'ladi. Suvlikni ham o'rnatish tartibini cho'tki qilsangiz yaxshi effekt beradi. Loyiha suvlarga sizlarga imkoniyat darajada Masinli qo'yishlarini tavsiya beramiz. Ertaga elektroshitlarni. Ya'ni biz sizlarga nima qilib beramiz? O'rnatib, video rolik davomida ikkinchisini o'rnatib, hozir buni chiqardik. Akamiz 850 metrga 250 lik polietilen quvurida tortib olib boramiz dedilar. Biz shuni endi qilib beramiz 850 metrga tortib. Xo'p, glubinli nasos qanday ishlaydi? Glubinli nasos suv ostida ishlaydi. Ba'zi bir insonlar turk urib nima bo'lib qoladi, odamlarga xavfi bor deyishlar mumkin. To'g'ri. Sizlar to'g'ri fikrlaysizlar. Turk urib xavfi bo'lishi mumkin, lekin bu yerda shit ichida zashitalar bo'ladi. Ya'ni nasos qachon tok uradi? Nasos qachonki transformator oqimidan kelganda, transformatorda moy kamayganda va bitta fazasi bir yerda uzilib qolib yoki puskatil yopishib qolib nasos kuyib tashqi korpusga bergan vaziyatda bu nasosimiz tok urishi mumkin. Yo'q, bunaqa vaziyat bo'lmaydi. Buning uchun shitga e'tibor berishimiz kerak. Xudo xolasa invertorlar bilan qo'yamiz. Yaqinda invertorlarni ham kirityapmiz nasos o'rnatishga. Xudo xolasa bir invertor qo'yib ko'ramiz va invertor ham pashti 35%, 40% ga elektr energiyani tejaydi ekan. Shu haqida ham ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, mana bunisi 55 kilovat, 150 chiqaradi. Bu yog'ini 250 qo'llangan. Visokopodiyomli nasos ikkalasi ham. Bu akamizga juda ham azob berib, 55 kuyib qolgan, 37 ham kuyib qolgan. Admotchikda o'tirib mashinada bo'lib, unga murojaat qilishdi. Imkoniyat darajada kelib, hozir bittasini uстановка qilib suvni chiqarib berdik, ko'rib juda ham mamnun. Xo'p. Polietilen quvurlarini endi sizlarga narx-navosini qisqacha ma'lumotini beramiz. Xo'p. Aytgancha yana bitta narsani aytib o'tdik. Mana ular ko'ryapsizlar? Mana bitta, ikkita, uchta bu joyga bunga o'xshash shilanglar tashashgan. U to'g'risi bu joyga bo'lmaydi. Pastda 7,5 kilovatdan 3 ta 4 ta turibdi. Suv ostida nasos mashincha suvga tushsangiz, nasos qabristoni bo'lyapti. Nimaga sababdan bunday bo'lgan? Xarajatda har bir akamiz to'g'ri yo'nalish qilishmagan, to'g'ri podyomni hisob kitobini bilishmagan, bozorda olib qo'yib,
oxiri charchab bizga murojaat qilishgan, biz kelib uстановкасini qilyapmiz. Nasosimiz 18,5 kilovat rasxod qilyapti. 22 kilovat bu. O'zingiz hisob kitobini oling. Bitta 55 kilovat, bitta 37 kilovat. Qancha bo'lyapti? Hisob kitob qilsangiz 80. Bag'i o'sha 100 kilovatga borib qolyaptimi? Ozgina kam 100 kilovatga boryapti. Kuyib qolishining sababi nagruzkada ishlagan-da. Tortishi ham juda ham pastda. Shuning uchun 100 kilovatdan oshiq rasxod qilgan. Biz endi bu akamizni primерно ikkalasini o'rnatganimizda 22 kilovatdan bugun 18,5 37 kilovat. Bu joyda akamizga 55 kilovat ekonom qilib beryapmiz. 55 kilovat ekonom qilib beryapmiz. Hali invertorlar bilan qo'ysak, bundan da ekonom qilishga harakat qilaveramiz. Ko'ryapsizlarmi? Loy qoqadi, polni loy qoqadi. Bu joylarda ko'p yerlarga bo'libni nasos o'rnatganmiz. Akalarimiz olib kelishib irg'itishar ekan. Yo'q, irg'itmanglar. Mutaxassisga, menga bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hamma mutaxassisga glubinniy nasosni o'rnatishini tavsiya berib qolamiz. Hali transformatorlarni ham to'g'rilaymiz. Вообще mazasi qochib yotibdi. Xo'p, tik balandligiga keladigan bo'lsak, примерно shu suv chiqish nuqtasidan 14 metr bor. Uzoqligi hozirda mana shu quvurimiz chiqarayotgan yeri 50 metr. Polietilen quvurda 219 da suv chiqaryapti. 18,5 kilovat juda ham zo'r. Endi akamiz bu bug'doylarni bemalol sug'orishlari mumkin. Hali mana bu yerga tashlab berganimizda mana yerda buv bordi, keyin uzoqroq borib nasos o'rnatdik. Xudo xolasa endi bu tomonga yana bitta 22 kilovatlik nasos o'rnatamiz va ikkalasini xudo xolasa maza qilib ishlatamiz. Nima deysizlar? O'ylanib o'tirasizmi aka? Bitta qo'ying, hoji aka, konkret bo'lsin, maza qiling. Xudo xolasa aytgancha biz borib sizlarga proyekt beryapmiz. Shu proyektlarni bergandan keyin ertalab ham, kechqurun ham o'ylab 2 kishi bo'lib ishga borgandan keyin proyektni o'zgartiravermanglar. Proyektni bugun bu tomonga qo'yamiz. Xo'p. Polietelenlar ko'tarib bu tomonga qo'yamiz. Xo'p. Bugun bu tomonga qo'yamiz, bu tomonga qo'yasiz. Unda bizni vaqtimizni olyapsizlar, boshqa fermerlarga ham suv chiqarishimiz kerak. Tushunyapsizlarmi? Hozir agar biz o'tgan vaqtimizga hisob kitob qilsak, bilaman, kichkina ovoz chiqishi mumkin. Shuning uchun imkoniyat darajada vaqt olmay biz berilgan proyektdan foydalanib nima qilinglar? Aqa-baqa olganlar bilan vaqtlaringizni olasizlar. Shuning uchun iltimos, ko'pchilik bizni kuzatadi, kommentariy ham yozishlari mumkin. Telefon qilyapman, ko'tarmayapsan, telefon qilyapman, ko'tarmayapsan. Imkoniyatim boricha sizlarga javob beryapman. Bu yerda ish qilaman, tindirmay ish qilaman. Men ko'ryapsizlar, hozir ham mehnatdaman. Ish qilaman va telefonga javob bergan vaqtim bo'lmayapti. Imkoniyat, endi nasib degan narsa bor. Nasib qilgan odamga olib borib imkoniyat darajada o'rnatib beryapmiz. Xudo xolasa shogirdlarimiz ham bor. Endi bundan buyog'iga agar men o'zim yetkaza olmasam, shogirdlarim ham borib sizlarga hisob kitobni qilib berishim mumkin. Chunki ular ham men bilan birga 5 yil xizmat qilishgan, bemalol shu holatni biladi. Agar mabodo tushunmasa, joyida menga qo'ng'iroq qiladi yoki yonimdagi odamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol tushunchani olib sizlarga xizmatini qilib berishim mumkin. Akalar, bizdan uzoqlashmaysizlar, va o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Hammani dehqonchilikka Allohim baraka bersin, baraka bersin. Suvlar mo'l ko'l bo'lsin, xullas hammani plani 100 bo'lsin. Rahmat.